Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Utkruz kanalining ashaddiy muxlislari, akalar ukalar, bugun biz Samarqand viloyati, demak, Pazdarg'om tumani, ber endi qayerga beramiz? Gummaz. Gummaz. Gummaz mahallasiga yaqin joyda mana ko'ryapsizlar, 10 gektarga yaqin qamish yer bor. Shu yerda mana shu qamishlar sotiladi akalar. Oladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz. Raqamni yana eslatib o'taylikda. 99 lik kodi bilan 118 3589 3589. Aka, mana shunday bog'larimiz qancha bo'lyapti hozir? Kelishtirib ayting, endi uzoq yo'ldan kelishi mumkin. Endi buni standart qilib bog'lay olmaydi, endi 10 ming bo'lyapti. 10 ming bo'lyapti, ha? 10 ming so'm bo'lyapti, standart qilib bog'ladim. Hozirda mana shuni yarimi 6 ming so'm. Shuni yarimi, demak 6 ming so'm. Misol tadbirkorlar ham kelib turib, olib sizdan foydalanaversa, farqi yo'q-a u narsa. Farqi yo'q mana do'stlar, mashina desa mashina ham topib beraveramiz, farqi yo'q umuman. Qana. Biznes tayyor bo'lganlar kelsin faqat, qirib-qiritib buni tayyor qilmasin. Kullay basilsa. Kullay basilsa nima sabab? Yaxshi deysiz. Yaxshi ishlashdi. Joylashuv yaxshi bo'ladi. U panglash uni qana narsalar bo'lmaydi umuman. Yesda yurganda ham ezilmaydi, boshqa bo'lmaydi. Demak, ha? Mana do'stlar, qamishlarimiz holati ham yaxshi, uzun-uzun. Ayrim joylari kaltaroq demasa, mana tomonlar juda ham uzun. Soz salgina yerlar ham o'zi 2 metrdan ziyod, 2.5 metr shu atrofda balandligi yomon emas. Aka, bu tomonlar sotilib ketdimi deyman, ha? Ha, bu tomonlar sotilib ketdi. Aka, bir 5 gektarlar sotdingizmi deyman? Ha, 5 gektarlar sotildi. 5 gektar, 6 gektar yerlar sotilib ketdi. Yanada bir yer qamishzor bor, akalar. Kelsalaringiz, mana shu ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, demak, shu akamizga bog'lansak, bitta qamishlar olishlaringiz mumkin. Dasht aka, qormang, charchamayapsizmi? Qolmang, zo'rma. Qani, uydisiga olyapsizmi? Bozordan ko'ra bu yer yaxshi deysiz-da? Bozordan bu yer ma'qulda. Ham arzon, ha? Arzon. Texnika xizmatlar. Bozorda endi sotuvchilar qimmat sotadi. Qimmat sotadi. Ham qirib qolgan deysiz. Qirib qolgan. Bu nami operatsiya bo'lsa, ilk qamishdagi. Boyagi nima edi, u bir narsa tushib ham garang qilmaydi ustidan, keyin tuproq suproq sinib ketadi. Mana bu yerda o'zi gillabdiyamda, endi bariga to'kilmasa ham kerak bularni. Bu yoqda tadbirkorlar shoshilib uradi. Endi ularda ham yomonlash emas, ularda ham noni shu, xalq shuni talab qilgandan keyin majbur ular ham olib sotadi. Mana do'stlar, gillab qolgan o'zi. 10 bog, birovga 20 bog kerak, bosada endi ham oladigan bo'lsa u ma'qul. Mana o'zi gillabdi. Bu gillagan do'stlar hamma biladiki, barglari to'kilmay, mustahkamligi yanada demak oshadi. Oladigan akalar telefon qilamiz, ismingizni aytib o'ting. Dilshod. Dilshod akamizga murojaat qilamiz, hurmatli do'stlar, hammaga omad tilaymiz.